Egniga oq xalat kiyib, nomi va shanini xuddi libosdek pokiza saqlaydigan hamshiralarni tibbiyotimizning suyanchi va tayanchi deya ta'riflaymiz. O'z jonini xatarga qo'yib, o'zgalar dardida yilib yuguradigan bu sharafli kasb egalarining mashaqqatli mehnati esa har qanday tahsinga loyiq. Aytish kerak, bugun hamshira deganda odamlar ko'z oldida faqat bemorlarni parvarish qiladigan, ularning qon bosimi yoki haroratini o'lchaydigan tibbiyot xodimi emas, balki bilim va malakasi yuqori, shifokorlardan aslo qolishmaydigan mas'uliyatli mutaxassislar jonlanadi. Buni esa poytaxtimizdagi bolalar milliy tibbiyot markazining yuksak bilim va kasbiy salohiyatiga ega bo'lgan o'rta tibbiyot xodimlari faoliyati misolida ham ko'rish mumkin. O'zbekiston sog'liqni saqlash tizimidagi eng noyob loyihalardan biri hisoblangan ushbu markaz 4 qavatli davolash korpusi va 280 o'rindan iborat bo'lib, uning tarkibidagi poliklinika kuniga 300 nafargacha bemorni qabul qilish quvvatiga ega. Shifo maskani magnit rezonansli tomografiya, multispiral kompyuter tomografiya hamda onkologik kasalliklarni bir necha yil oldin aniqlaydigan zamonaviy diagnostika uskunalari bilan jihozlangan. 3 yillik faoliyati davomida bolalar milliy tibbiyot markazida 25 ming nafardan ortiq bemorga statsionar tibbiy yordam ko'rsatilib, ularda qariyb 13 mingta yuqori texnologik amaliyotlar bajarildi. Bunday bemorlarning 1000 nafarga yaqini chet el fuqarolari ekani muassasaning tibbiy nufuzi oshib borayotganidan dalolatdir. Mazkur markaz to'liq Koreya texnologiyalari asosida barpo etilgan bo'lib, ulardagi mutaxassislar faoliyati ham tibbiyotning Koreys modeli asosida tashkil etilgan. Jumladan, muassasada ishlab kelayotgan hamshiralarning ushbu mamlakatda malaka oshirib tajriba orttirib kelishlari an'anaga aylanib boryapti. Markazimizda simulyatsion o'quv markazi ochilgan. Simulyatsion o'quv markazida 2 yil davomida Seul Milliy universitetidan 2 nafar mutaxassis hamshira mana shu markazda faoliyat olib borishgan. Ular yordamida biz hamshiralarimizni o'sha xalqaro standartlarga mos keladigan protokollar bo'yicha o'qitilgan. Prezidentimizning 2013 yil 10 dekabrdagi Koreya Respublikasi iqtisodiy rivojlanish va hamkorlik fondi moliyaviy ishtirokida bolalar ko'p tarmoqli tibbiyot markazini barpo etish loyihasi doirasida Koreya Yangsan Pusan Milliy universiteti shifoxonasi bazasida bir oylik o'quv dasturida 2019 yilda 21 nafar hamshira qatnashib keldi. Shuningdek, markaz hamshiralarining salohiyatini oshirish maqsadida Seul Milliy universiteti shifoxonasi hamda bolalar milliy tibbiyot markazi o'rtasida 2019 yilda imzolangan memorandumga asosan Koika Koreya xalqaro hamkorlik agentligi yordamida Seul Milliy universiteti shifoxonasiga 2022 yil davomida 9 nafar, 2023 yilda esa yana 9 nafar hamshira tajriba almashga yuborildi. Koreyada bemorlarga xalqaro standartlar bo'yicha yordam ko'rsatish va sifatli tibbiy yordam ko'rsatishni bizga o'rgatishdi. Hozirgi kunda bolalar milliy tibbiyot markazida barcha hamshiralarga biz tomonimizdan va rahbariyatimiz tomonidan mahorat o'quv darslari olib borilmoqda. Ana shunday samarali xalqaro aloqalar natijasida bolalar tibbiyoti yo'nalishida ushbu markaz ta'bir joiz bo'lsa, O'zbekistonning lokomotiv muassasasiga aylanib bormoqda. Qolaversa, bu yerdagi hamshiralar o'z bilim va tajribalarini hududlardan kelgan hamkasblariga o'rgatib, xalqaro standartlarni yurtimiz miqyosida keng tatbiq etishga ham samarali faoliyat yuritayotgani ahamiyatli.